Xabaringiz bor, 24-avgustdan 5-sentyabrgacha Yaponiya poytaxti Tokio shahri 16-yozgi Paralimpiya o'yinlariga mezbonlik qildi. Musobaqada paraolimpiyachilarimiz yuksak matonat va mahorat ko'rsatib, 8 ta oltin, 5 ta kumush va 6 ta bronza medaliga sazovor bo'lishdi. Umumiy hisobda mamlakatimiz terma jamoasi 160 dan ziyod davlatlar o'rtasida 16-chi, Markaziy Osiyoda esa 1-chi o'rinni egalladi. Kecha prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev paraolimpiya o'yinlarida ishtirok etgan sportchi va murabbiylar bilan uchrashib, sportchilarimizni ulkan g'alaba bilan muborakbod etdi. Prezidentimizning farmoniga muvofiq g'olib va sovrindor bo'lgan bir guruh paraolimpiyachi sportchilarimiz hamda ularning ustoz murabbiylari davlatimizning yuksak orden va medallari bilan taqdirlandi. Jahondagi eng kuchli sportchilar bellashgan musobaqalarda sportchilarimizning o'z salohiyatini dunyoga namoyon etgani har birimizda faxr, iftixor tuyg'usini uyg'otmoqda. Mana kecha prezidentimiz shu olimpiyachi sportchilarimizni kutib olib, shu ko'rsatgan shu ularga mehr-muhabbati shunday sharoitlar yaratib, biz bu sharoitlarni orzu qilib yurar edik. 45 yil oldu. Mana shu kunlar yetib keldi. Mana bizning shogirdlarimizdan shu Uchkun Kuramboyev birinchi oltin medalni olib kelib, shu hamma O'zbekiston xalqi uchun shu mustaqilligimizni 30 yilligina o'zining sovg'asini qildi. Mana keyin Nafisa Sheripboyeva qizimiz 3-chi o'rinni olib, bu ham shu qo'shaloq medalni olib kelib, shu mustaqilligimizni 30 yilligina shu bag'at xalqining shu farzandi bo'lib, shu Xorazm yerinda, shu butun O'zbekistonda, butun dunyoga donitib o'zini shu biz hech kimdan kam emasligimizni ko'rsatib bilib, shu bizning faxrimiz bo'lib, mana shu prezidentimiz o'zining farzandlaridek ko'rib, shu qalbimdagi hamma mehrimni beraman. Nima kerak bo'lsa sizlarga qilaman, sharoit qilaman. Shunday mening farzandlarim bor ekan deb shu aytib turgan so'zlarni eshitib biz to'rqilanib o'tirdik. Chunki biz bu kunlarni ko'p kutdik. Ayrim sabablar bilan kasalchilik bilan qatnasha olmagan ana Sevinchoy qizimizga yana 5 ta sportchiga turg'izib, sizlar ham shu qatnashdingizlar. Sizlar men uchun shu qatnashib shu sizlar ham shu ajoyib bir hissalaringizni qo'shdingizlar deb aytib turish o'zi bir baxt. Mana prezidentimiz o'z so'zida matonat maktablarini ochamiz deb aytdilar. Mana sport maktablarida alohida, internatlarda, olimpiya zaxiralarida har bir shu sportchi uchun qaysi viloyatda bo'lsa shu viloyatning o'zida shu birinchidan qabul qilinib, ularga sharoitlar yaratilib, shu maktablarni ochamiz, matonat maktablari. Para sportchilar uchun ochamiz dedilar. Hamda har bir murabbiylarni olib kelib, kerak bo'lsa chetdan dedilar. Shu olib kelib shu birinchi ish boshlashimizda dedi, matonat maktabi yo'q ekan. Biz xudo xolosa O'zbekistonda buni qilamiz deb aytganlari o'zi bir baxt. Bu bizning kelajagimiz uchun, yoshlarimiz uchun juda katta shu xizmat qiladi.